Nay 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 nay. Hop, уже dahshat уже, do'stlar. Okey, kofelardan ichamiz. Запись yo'q. Barchaga assalomu alaykum, do'stlar. Sizlar bilan birgalikda men o'sha Craft, do'stlar. Xullas, bugungi video qanday bo'ladi desanglar, men bilmadim. Yaxshi bo'lishiga umid qilaman. Men esa bu yerda nima deydi, ishimni qilayotgandim. Umuman olganda, уже ertalab turishi bilan faqat kompyuterga o'tiraman. Shuning uchun hozir o'zimning ishlarimni qilib olmasam bo'lmaydi. Xo'p, tezroq chiqib, уже sana hozir nechi? O, 30-may bo'libdi, do'stlar. Yaqinda уже bolalar bayrami bo'ladi. Yomon bu yerda мусор cha. Okey, xo'p, qani? U yerda kim? Nima? Kompotmi? Kompot nima qilyapti? Yo'q, u mer bilan gaplashyapti. Menimcha, Kompot kloni qanday? U mer bilan gaplashyapti. U yovuzliklar qilsachi? Tushunmadim. Qanaqasiga? Qishloqlar faqat paxta qo'yadi. Ana paxta qo'yapti уже. Pul tarqatyaptimi? Ana u yerda cho'milyapti bittasi. Suvda isqirt qilib. Ya, Brian, qandaysan? Bor, ularga qo'shilib paxta ot. Paxta qil. Ha, nima deysan? Ey, aqlni ozganmisan? Men unaqa мужик bo'laman, nima deyapsan? Ye. Bor, paxta ot, o'shalarga qo'shilib paxta ot. Ey, asabga o'ynamagin. Yo'q, mulla, men unaqa mulla emasman. Uka, nima deyapsan? Mayli, sen ham shunaqalar deb o'ylabman. Xo'p, hozir men bu yerdagi ishimni qilib olay. Keyin hozir senga xabar beraman. Xo'p. Tezroq bu yerdagi ishimni qilib olishim kerak. Terib olay. Bo'ldi. Yerga tushib ketyapti. Obbo, mayli, yerda to'kilib tursin hozircha. Keyin o'zim olib olaman. Bularni terib chiqaman. Bo'ldi. Yaxshi. Bu yerga bo'lsa bu yerga. Okey. U mer bilan gaplashyapti, do'stlar. Qanaqadir muhokama qilyapti. Obbo. Yanami? Obbo, mayli, yomg'ir yog'ib yubordi, do'stlar. U yomg'ir yoqqanda men yoqtirmayman, do'stlar. Brian, yomg'ir yog'di. Uyga kir tezroq. Men keyin ishlarimni qilaman hozircha. Yomg'ir yog'di. Hop, issiq kofemni ichib turaman hozircha. Yomg'ir tugasin. Xo'p, mana do'stlar, уже oradan zincha vaqt o'tdi va o'zi unchalik emas, 10 minutmi bo'ldi, do'stlar. Brian, hali ham turibsanmi? Yo'q, hozirgina chiqdim. Ha, hozir chiqdingmi? Ha, mayli. Do'stlar, mana shunday modlarni qaranglar, dahshatligini. Zo'rmi? Ha, bularni terib olish kerak. Birontasi suvga tushib ketdi. Ha, mayli, hech qisi yo'q. O'zim artib, xullas, чётко qilib qo'yaman. Xo'p, endi oxiri mana bu yerni olsak, kompot. Ey, bu yerga kelma, bu yerga o'tish ban etilgan. Kompot житель lari, ya'ni житель qo'riqchilari. Qanaqasiga bormasligi mumkin? Ha, mayli, do'stlar. O'zi biladi, menga keragi yo'q. Agar yomon yovuz ishlar qilsachi. Ha, mayli. Do'stlar, shu mana bu yerga kanalizatsiya suvlari o'tkazildi. Juda ham zo'r. Do'stlar, qaranglar, mana buni ko'rsatish esimdan chiqibdi. Men yangi o'zimga тёплый пол mi nima deyiladi? O'shani oldim. Xo'p, yangi uyimni zo'r qilib bezatib oldim va bu yerda qaranglar dahshatligini, akvarium baliqlarga nimalar deb tashyapman. Baliqlarni tomosha qilib o'tiraman, do'stlar. Ana endi, xo'p, nima qilsam ekan? O'yla, o'yla. Ну, bilmadim qanaqasiga. Nima qilsam ekan? Do'stlar, bo'lmasam уже kech tushyapti. Bo'lmasa men ozgincha uxlayman, bilan kirib uxla. Xo'p, ozgina uxlayman. O'zi zo'r qilib qo'yibsizlar. Xo'p, mayli. Do'stlar, hammaga xayr. 2000 years later. Craft! Ey, Craft! Bu yoqqa chiq, alo, Craft! Ha, nima deysan? Bu yoqqa chiqqin. Ah, kim chaqiryapti? Ha, nima deysan? Yo'q, ko'rmayapsan, man orqangga qara. Yo, ma yo. Nima bu? Ye, kim qildi buni? Menimcha, anavi kompot qilgan bo'lsa kerak. Men seni tez ovozing o'zgarib qoldi. Yo, qani bitta kiraychi. Oy, oy, janob, sizga mumkin emas. Nega menga mumkin emas? Axir men kiraman. Sizni kompot yoqtirmaydi. Kirish man etiladi sizga. Nimaga men kirmoqchiman? Ey, o'zingizdan ketmang. Yo, qanaqasiga, e? Ha, mayli. Ha, Brian, nimadir qil. Oh, Brian, senga mumkin. Kirasanmi? Lekin Brian, Lekin qara, u bilmadim, kirib ko'ray. Ha, mayli, o'zing bilasan, lekin Lekin Craft meni do'stimda. Yo, kirolmayman, kirmayman, bo'ldi. Ha, yaxshi, zo'r bolasan sen. Haqiqiy sigma boysan, uka. Ha, bo'lmasam sen uyingga kirib tur, men hozir bir nima qilaman. Xo'p, do'stlar. Xo'p, do'stlar, menda zo'r reja bor, do'stlar. Xo'p, qaranglar, do'stlar. Keyin biz hozir kirkam bor, meni temir kirkam bor. O'shan bilan ertaga sekin asta orqalaridan bir nima qilib o'tib ketamiz. Xullas, kiramiz kirka bilan. Xo'p, hozir do'stlar sizlarga ko'rsataman meni kirkamni. Xo'p, uyimga kirib olayda. Mana do'stlar, mana o'sha kirka. Xo'p, hozircha Brian uyingga kir. Xo'p, mayli. Xo'p. Bo'lmasam hozircha yotib uxlayman. Уже oyna ochiq qolib ketibdi-yu, yo'q. Kechasi bo'libdi уже. Kelinga oyog'im. Brian ham turgan bo'lishi kerak. Ha, Brian chiqib qolibsan-u. Ha, Brian. Maka, Brian. Maka, Brian keling, qara. Hozir biz anavi itvachchalarni anonisidan kiramiz. Hozir nimaga desang, meni uyimda kirkam bor, o'shan bilan sekin asta buzib o'sha yerga boramiz. Xullas, kirib ko'ramiz. Bo'ptimi? Mayli, tezroq olib chiq. Bo'pti, san bo'lmasam hozir biz anavlar ko'rib turibdi. Xo'p, qara, hozir biz chap tomondan boramiz yoki o'ng tomondan boramiz. Nima deysan? Menimcha chap tomondan borgan yaxshi. Bo'pti, bo'lmasam chap tomondan boramiz. Sen o'sha yerga borib tur, sekin, faqat bildirmasdan, tushunding? Prostida aylanib yurgan bo'ptimi? Da, bo'pti. Bo'lmasam men hozir anavimni olib chiqib olaman, ketganman. Xo'p, bo'ldi, yaxshi. Ha, sen borib tur, hozir men kerak narsani olib olay. Mayli. Bo'pti, davay. Xo'p, hozir kerak narsa men tayyorlanib bo'ldim. Xo'p, ana endi sekin chiqamiz. Menimcha Brian ketdi. Ha, Brian ketibdi, do'stlar. Xo'p, yo'lda daraja. Chap tomondan sekin asta bildirmasdan borishimiz kerak. Muhimi qo'riqchilar ko'rmasa bo'ldi. Tezroq. Tezroq o'tib olamiz do'stlar. Menimcha ko'rmadi degan umiddaman. Ha, ko'rmadi, ular nariyoqqa qarab turibdi. Bu uylarni qo'yishmabdi bechalara. Chunki bu yerda baribir odam yashamaydi. Ha, mayli, ana Brian. Ey, Brian. Seni rejang nima qilyapsan bu yerda? Xullas, mani reja mana shu tagidan qochib ketamiz, chunki bu yerda bo'lsa bo'ladi. Xullas, tushunding. Ha, mayli bo'lmasam, давай bo'lmasam bo'lamiz, давай. Bo'lmasam. Nima, nimaga qarayapsan? Nima menga qaramayapsan? Orqangga qarama faqat, orqangga. Ha, nima? Nimadir bo'ldimi? Yo, salom, bratish. Yo, qoch, bilan qoch. Yugurdik, yugurdik. Yo. Yo, yuragim oyog'imga tushib qoldi. U ketishni, a, biranga tegmaydi-ku. Ha, biranga tegmaydi. Ha, ozgincha yashirinib turish kerak u ketguncha. Do'stlar, menimcha u ketdi. Ha, u ketibdi. Do'stlar, bo'lmasam ketdik, tezroq uyimizga borishimiz kerak. Bo'lmasam men unaqa galimlarni o'rtasiga tushib kaltak yeyishni xohlamayapman. O'shaning uchun sekin asta uyimizga kiramiz. Ha, u qo'riqchilar menga qarayapti. Ha, bilan uyda ekan, uyga qochib ketib kirsa. Mayli, uyimizga kiramiz. Do'stlar, menda boshqacha g'oya bor. Uni ertaga tushuntiraman, xullas o'zinglar tushunib olasizlar. Bo'lmasam hammaga xayr, hozircha men uxlayman. Okey, bo'lmasam sekin asta uxlaymiz. Voy, bel qotib qotdi. Ertalab bo'pti o'sha. Ha, do'stlar, nima demoqchi edim? Xullas, menda ikkinchi g'oya bor. Xo'p, do'stlar, hozir sizlarga aytaman. Xo'p, birinchi o'rinda menga telefon kerak bo'ladi, do'stlar. Xo'p, qaranglar do'stlar, nomerni teramiz. 99li 876. Bo'ldi do'stlar, gudib ketyapti. Yo, salom, bratish, qandaysan, yaxshimi? Nima bo'lyapti ishlar? Puldan muammo bormi? Puldan muammo bo'lsa menga aytaver, uka. Yo, puldan muammo yo'q, aka. Xullas, qarang, meni qishlog'imga kelib ketsangiz yaxshi bo'lardi. Cho'ta u bilmadim, bo'lmag'ir ishlar bo'lyapti xullas. Tez keling. Bo'ldi, uka, hozir boraman. Okey, давай. Xo'p, do'stlar, уже chaqirib qo'ydim. Uni hozir ko'rasizlar kimligini. Ungacha men kompyuter o'ynab turaman. Telefon bo'lyapti. Xo'p, olaylikchi. Yo, bo'ldi, qishlog'imga keldim, tashqariga chiq. Aha, bo'ldi, ketyapman. Qani? Yo, salom aka, qandaysiz? Yaxshimisiz? Rederp aka, qanday? Xullas, aka, qarang, men bu nima deydi? Qarang, men bu yerga kirgizmayapti do'stlar. Do'stlar ham ko'ryapti, no lekin bular kirgizmayapti. Qanaqadir kompot kelgan, kompotni anonisi nima deydi? Kloni o'sha kelib o'zicha har xil bir balolar qilyapti. Xullas, o'zingiz bitta tekshirib bermasangiz bo'lmaydi. Yo, bilmadim. Mayli, yurchi ichkariga. Mayli. Davay bo'lmasam kiring. Ey, senga mumkin emas. Nima deyapsan? Hozir pulni qirrasi bilan og'zingga uradi. Nima deyapsan? O'ynashma. Ey, uka, pul kerakmi yo qochasanmi? Yo avtomatni otib tashlaymi? Yo, bo'ldi. Kirib ketaveringlar. Mayli, bo'lmasam ketdik. Reder poka, kiring. Hop, qochibdi, asabga o'ynama. Bo'ldi. Davay, Reder poka, kiravering, mana ochiq. Hop, mana ketdik, уже kirib ketdilar ular. Paxta qo'yuvchilar, paxta qo'ydinglarmi yana? O, ana gaplashyapti. Hop, hozir chekkadan kuzataman. Qani? Ey, uka, bo'l, daryodan turibdi, uka. Ha, bo'pti, aka, bo'pti. Sen orqaroqqa, mana orqaroqqa o'tdim. Yo, buni uyi zo'r ekan lekin, qani? Ozgina gap boylaymiz. Ey, yo, uka. Ey, uka, bu nariyoqqa alo. Obbo, mayli, давай. Bo'lmasa mana shu yerdan eshitamiz. Ha, mayli. Hozir mana ketyapman, mana ketdim, bo'ldi, o'zinglar gaplashaveringlar, men bu yerda turib turaman. Sal endi orqaroqqa o'tamiz, hozir eshitamiz gaplarni, nima deyishar ekan. Hop, sekin. Ey, uka. Hop, qara, o'zingcha mani братишка, ya'ni короче, ukamni nima o'zingcha ajratib qo'yyapsan uylar bilan, asabga o'ynama. Qancha pul kerak u? Asabimga o'ynamagin, tushunding, uka? Shu bitta uraman, shu qayerda yotganingni o'zing ham bilmay qolasan, uka. Bo'ldi. Короче, пока, bo'ldi, давай, от души. Давай. Craft, buyoqqa alyo. Alyo. Craft. Ha, nima deysizlar, ha? Gap bo'lamadingmi? Yo'q, qanaqasiga gap poylayman? Xo'p, nima? Qalay gapi bor ekan senda? Ha, xo'p. Nima deysan, kompot? Ha? Xullas, qara, meni kechir, uka. Men bilmabman. Seni bilmadim. Seni akangligingni der aka. Hammayla bo'lmasam pul kerak bo'lsa, puldan muammo bo'lsa ayta, uka. Bo'ldi, давай. Bo'ptimi? Bo'pti, do'stlar. Wow. Ara aka, siz bemalol ketsangiz bo'ladi. Xo'p, do'stlar, hozir. Do'stlar, уже qanday bo'lishini bildim. Уже man nima bo'lsa ham faqat Reder akamni chaqirib, shu masalani hal qilib qo'yaman, do'stlar. Agarda video yoqqan bo'lsa, videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yish esingizdan chiqmasin, do'stlar. Biz 100 ta bo'lmoqchimiz. Hammaga xayr, do'stlar.